Assalomu alaykum hammaga. Inzon o'quv markazining 2-chi onlayn darsiga xush kelibsiz. Bu onlayn darsimiz elementary darajasidagilar uchun mo'ljallangan. O'tgan safarga tashigan videomizning davomi bo'ladi. Xo'p, demak darslarimizni onlayn darslarimizga start berganmiz. Bundan xabaringiz bor. Assistent o'qituvchilarimiz sizlar bilan ishlashyapti. Qanaqadir ders jarayonida savollar bo'lsa, qanaqadir tushunmagan joylaringiz bo'lsa, bemalol shu administratorlarga yoki ko'proq shu assistent o'qituvchilarimiz bilan bog'lanib, to'g'ridan-to'g'ri muloqot qilib, savollaringizni berib, ularni tushunishga harakat qilinglar. Biz ham qo'ldan kelgancha sizlar bilan aloqada bo'lamiz va videolarni tezroq yetkazib berishga harakat qilamiz. Demak, ingliz tilini o'rganayotganda mana sizlarga 40 kunda ingliz tili degan programmamizdan asosi nima? Bu 40 kundagi mana shu 2-chi darajadagi elementary darajasidagi o'quvchilarimizga 40 kunda ingliz tili bu sizdagi bo'lgan bilimni to'g'ri ishlatishi va o'zingizdagi ingliz tilini ishlatishga bo'lgan ishonchni uyg'otish uchun 40 kun har kuni davom etadigan darsliklarni qilishga harakat qilamiz. Har kun deganda, ya'ni biz video tashlab turamiz, sizlar bilan assistent o'qituvchilarimiz ishlab turadi. Ya'ni har kuni siz ingliz tilidan azgincha bo'lsa ham ishlab turishingiz kerak. Ya'ni haftada 1 kun yoki 2 kun 4-5 soat ishlagandan ko'ra, har kuni 15-20 minutdan yangi narsani o'rganib, eski narsani ustida ishlab, uni qaytarib tursangiz, sizda ko'proq natija bo'ladi va siz 40 kun davomida shunga ko'nikma uyg'otasiz o'zingizda. Ko'nikma bo'lgandan keyin odam уже o'rganib qolgan narsasini davom ettirgisi kelgani uchun sizlar mana shu 40 kun davomida ingliz tilini o'rganishga ko'nikish va qiziqish uyg'ota olasizlar va undan keyin o'zingizni ham davom ettirib ketishingiz ehtimoli bo'ladi. Demak, eng asosiysi biz tushuntirayotgan sxemalarni yaxshilab tushunib olishingiz va shu sxemaga bergan 1200 ta so'zimizni qo'yib, to'g'ri ishlata bila olishingiz eng muhim ahamiyatga ega. So'zlarni biz sizlarga buni assistent o'qituvchilarimiz yodlab olinglar deb berishyapti. Men asosiy o'qituvchi sifatida sizlarga nima tavsiya qilgan bo'lardim? So'zlarni yod olish muhim, lekin ularni ishlata bila olish ham katta ahamiyatga ega. Ya'ni sizlar so'zni faqatgina yod olmaylarda, uni gapda qo'llash nima ekanligini bila olishingiz kerak. Ya'ni misol tariqasida bundan oldingi videoyimizda biz sizlar bilan subject plus verb qoidasini o'rgangan edik. Subject plus verb qoidasida biz tushuntirdikki, subject bu nounlarga yoki pronounlarga bo'linadi. Buni eslab qolish qiyin emas. Buni tushunib olinglar. Noun yoki pronoun. Demak, bizda nounlar bu otlar, pronounlar bu olmoshlar. Sizlar bularni farqiga bora olasiz. Agar bora olmayotgan bo'lsangiz, demak, berilgan so'zlarimizni, mana 1200 ta so'z berilgan. 1200 ta so'z ketma-ketlikda berilgan. Bu 1200 ta so'zni yoniga sizlar o'zingizlarni ruchkada raschatka qolasizlarmi yoki uni elektronniy qilib ishlaysizlarmi, buni farqi yo'q. Ruchkada yozib chiqqaningizni tavsiya qilaman. Masalan, qanaqadir so'z turibdi, so'zni deylik come degan so'zi turibdi. Come bu kelmoq, bilasizlar. Come bu nima? Bu demak verb. Kichkina qavs ichiga verb deb yozib olasizlar. Ya'ni sizlar har bitta ingliz tilidagi so'zni ajrata bila olish qobiliyatini birinchi uyg'otib olishingiz kerak. Darsdan keyin, mana bu darslik tugagandan keyin men sizlarga bitta fayl tashlab beraman. U faylda o'sha otlar nima, olmoshlar nima, fe'llar nima, sifat, ravish, hammasi, ya'ni bu yerda noun, pronoun, adjective, adverb, preposition, hammasini farqini tushuntirib beradigan mavzu tashlab beramiz. Uni o'sha mavzuni orqali siz tushunib olishingiz kerak bo'ladi. Men ham bugungi darsim davomida sizlarga batafsil shuni tushuntirib berishga harakat qilaman. Buni ajratib olish muhim ahamiyatga sababi subject plus verb bu nima degani? Bu narsani siz tushunib olishingiz uchun nima o'zi subject? Nima o'zi verb? Shuni tushunib olishingiz kerak. Agar mana masalan come fe'lni verbligini bildinglar, verb. Demak, I come desanglar, demak bu subject I, come bu verb. I come demak men kelaman. Men boraman, I go. Men deylik uxlayman, I sleep. Men ishxonada uxlayman desanglar, demak I sleep at work. Yoki hozir men darsimni ko'rayotganingizda uxlashingiz mumkin. Aytishingiz mumkin, I sleep when I watch your lesson. Desanglar ham bo'ladi.
Albatta uxlab qolmaslikdan tavsiya qilaman. Agar videomni hozir yotib yoki divanda yoki kresloda yotib ko'rayotgan bo'lsangiz, konditsioner tagida issiq kunda ko'zingizga ketib qolishi mumkin. Uyg'onamiz, darsni davom ettiramiz. Xo'p, demak, bu narsani bilib olish katta ahamiyatga ega. Tushunarli? Tak. Sizlarga demak tavsiyam yana bir marta qaytaraman. Berilgan 1200 ta so'zni bu darsdan keyin ilojisi bo'lsa o'tirib, har bittasini analiz qilib, bu nima, bu nima, bu nima, bu nima, tushunmagan joylarni assistent o'qituvchimizga mana mana bu so'z nima ekanligini bilmayapman deb o'zingiz so'rab olishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, demak biz noun va pronounlarni subject deb ko'rdik. Endi qaraymiz. Subjectga biz sizlar bilan yozdik deylik, noun-larni masalan, flag, bayroq. Bu demak nima bo'ladi? Noun. Uni pronounni biz it deb o'rgatdik. Xo'p, deylik, yana noun deylik, O'zbekiston. Bu ham it. Endi ko'plikda bilsan oladigan bo'lsak, pencil. Pencils demak qalamlar, ularni pronoun nima bo'ladi? Kimdir videoda they bo'ladi dedi, to'g'ri? They. Demak, they demak pronoun bo'ladi. Ya'ni pencils are black. They are black deb bo'ladi. Ya'ni qora qalamlarni ham ma'noda ishlatsangiz bo'ladi. Endi sizlarga savol. Hozir shu savolimni to'xtatasizlar, o'ylab ko'rib javob o'zingiz uchun berasizlar. To'g'ri javob berganmi, noto'g'ri javob berganlarni o'zingiz uchun tekshirib olasizlar. Subject va noun-larni ko'rasizlar, bitta so'z bilan bo'ladi. Subject. Subject bir qancha so'zlarni yig'indisi bo'lishi mumkinmi yoki u har doim bitta so'z bo'ladimi? Nima deb o'ylaysizlar? Hop. Pauza bosdinglar, o'yladinglar, endi javob bering. Javobni eshitasizlar. Subject bir qancha so'zlarni yig'indisi ham bo'lishi mumkin. Misol tariqasida the flag of Uzbekistan. Bu yerda flag of Uzbekistan, the flag of Uzbekistan demak O'zbekistonning bayrog'i. Buni hammasi subject rolini o'ynaydi. Ya'ni sizlarda hozir formulada ko'rishingiz mumkin, bu formulada o'ylashingiz mumkinki, subject bu bitta so'z. Yo'q, adashmaymiz-a, demak subject bu bitta so'z emas, subject bir qancha so'zlar yig'indisi ham bo'lishi mumkin. The flag of Uzbekistan bu subject. Masalan, the flag of Uzbekistan is beautiful. The flag of Uzbekistan is beautiful. Is bu yerda nima rol o'ynayapti? Demak, is verb rolini o'ynayapti. Tushunarli? Demak, bilib qo'yamiz. The flag of Uzbekistan bu subject rolini o'ynaydi. Xo'p, endi davom etamiz. Noun va pronounlarni ajratib olishni o'rgandik. Subject bu nima ekanligini tushundik. Subjects can be nouns or they can be pronouns. By the way, after 20 days, I will try to speak only English in the class, I mean the lesson. And you should try to understand my English. Okay? So after 20 days, if you still have some problems understanding my English, you should tell your assisting teacher, or you should tell me when I contact with you, that you don't understand us. After 20 days, you need to be able to speak English. Okay, so we will continue. Subject plus verb. Devam etamiz. Verblar demek bize nima dedik? Verbs. Demek verbs bu verb fe'llar. Nima savolga javob beradi? What to do. Nima qilmoq savoliga javob beradigan
narsalar demek verb deb. Yana bir marta qaytaraman. O'tgan darsimda ham aytgandim, darslarni iloji boricha ot, fe'l deb o'rganmasdan verbs, nouns, pronouns, adjectives deb ingliz tilida tushunishimiz kerak. Demak, what to do? What kind of verbs do you know? What kind of verbs do you know? Now, pause, pause bo'lasizlar va 10 ta fe'lni o'zingiz biladigan 10 ta fe'lni prosta eslay olasizlar yoki yozib chiqasizlar. Bilib olishingiz uchun. Pausdan keyin, demak, davom ettiramiz. Misol tariqasida verblarni olishimiz mumkin. Boy yozganimizdek come, go dan tashqari take olmoq, hop, wash yuvmoq, run yugurmoq, drive haydamoq. Endi qaraylik. Shu joyda bitta qiziq faktni aytib ketaman. Bizda ingliz tilida professions. Sorry. Professions. Ularni masalan fe'llarga oxirisiga er ni qo'shib biz professionlarni chiqarsak bo'ladi. Onsa, ya'ni sizlar drive fe'lini bilasizlar. Drive qo'shiladi, driver bo'lsa, demak haydash, haydovchi. Deylik, yana boshqa misollarga olishimiz mumkin. O'qitmoq. Teach. Erni qo'shsak, teacher, o'qituvchi. Demak, drive fe'li yoki mana teach fe'li, teach bu fe'l bo'ladi. Erni qo'shganimizdan keyin bu o'qituvchi bo'lgandan keyin bu demak nounga aylanib qoladi. Ya'ni professiyalarning ko'piga fe'llarni oxirisiga er qo'shimchasini qo'shib, professiya chiqarsanglar ham bo'ladi. Bu narsani eslab qolish qiyin emas. Xo'p. Davom etamiz. Demak, fe'llar nimaligini tushundinglar? Subject plus verb. Endi biz sizlar bilan o'tgan darsda zamonlarga ishlatilishi. Mana shu joyni yaxshilab eshitib olasizlar, yaxshilab tushunib olishga harakat qilasizlar. Va bu narsani tushunib olganingizdan keyin fe'lni 3ta zamonga qo'yib gap tuzishni, inkor gap tuzishni va savol gap tuzishni o'rganib olishingiz kerak. Va shu darsimizdan oxirida уже 3ta zamonda to'g'ri gapirishni bilib olishingiz kerak. Ya'ni qisqa gaplarni tuzish imkoniyatiga ega bo'lishingiz shart. Demak, bizda zamonlarda bu present zamoni bor, past o'tgan zamon va future zamonlar bor. O'tgan safar assistentlarimiz dars o'tayotgan paytda quloqimga chalinib qoldi. Qaysidir o'quvchimiz ingliz tilida nechta zamon bor, kimlardir buncha deydi, kimlardir buncha deydi degan savol berishdi. Zamonlar aslida agar ularni aktiv va passivlarni hisoblab chiqadigan bo'lsangiz ancha. Lekin sizlarga hammasi kerak emas. Sizlar speaking kursiga qatnashasizlar. Speaking kursida sizlarga asosan kerak bo'ladigani bu 6 ta aynan asosiy zamoni, ya'ni simplelar, present simple, past simple, future simple. Yoki present continuous, past continuous va future continuous. Mana shu 6 ta zamonni bilsanglar, sizlar gapinglarni nima demoqchi bo'layotganingizni tushuntirib bera olasizlar. Ya'ni misol tariqasi o'rganganingizlar bor oralaringizda. Past simple ni bilasizlar va present perfect ni bilasizlar. Past simple da I finished. ED qo'shimchasini qo'shasizlar. Hozir bunga kelamiz. Past ni o'rgatayotganini ko'rsatib ketaman. I finished desiz, men tugatdim. Endi I have finished desiz, buni men yaqinda tugatdim degan ma'noni bildiradi. Lekin ingliz tilida siz I finished mana tez yetilayotgan I finished. Kelasida ham eshitilishi даже bir xil. Have yilib ketadi, I've bo'lib ketadi. O'shaning uchun sizlar present perfectni o'rganishingiz kerak emas deb aytayotganim yo'q. Bu kerakli zamon, lekin sizlar grammatikadan test topshirish uchun yoki professional darajada o'qituvchilik qilish uchun o'rganayotganingiz yo'q ingliz tilini. Sizlar uchun hozir ingliz tili faqat muloqot uchun kerak. O'shaning uchun nimaga qolgan zamonlar kerak emas, nimaga ularni o'rganmaymiz, o'zi nechta zamon bor degan narsa savollar bilan
iloji boricha o'zingizlarni boshingizlarni achitmanglar. Biz sizlarga kerakli narsani beramiz, chunki sizlar ertaga o'zingizlarni fikrlaringizni bemalol ravon yetkazib bera olish darajasiga chiqarishimiz uchun. Yana bir marta aytaman, sxema beriladi. Ana o'sha sxemaga sizlar so'zlarni qo'yib ishlata olsangiz, hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Demak, o'tgan, hozirgi va past, present and future tenses. Tenses bu zamonlar ma'nosiga keladi. Demak, hozirgi zamonda agar biz kecha o'rganganimizdagi aytmoqchi bo'lsak, positive gaplar tuzadigan bo'lsak, demak biz nima deb aytar ekanmiz? Deylik, I work. Work fe'lini oldik, I work. Men ishlayman. Siz har doim ishlasangiz, demak I work deb aytib ketasiz. Ishlaydigan bo'lsangiz, biz sizlar bilan yana bir marta qaytarib o'tamiz, yordamchi fe'llar. Qanaqa yordamchi fe'llar bor edi? Hozir bitta pauza bosasizlar, to'rtta yordamchi fe'lni yozasizlar yoki eslay olasizmi? Pauzadan keyin bo'lsa, men davom ettiraman. Demak, bizda yordamchi fe'llar bular auxiliary verbs. Auxiliary verbs. Auxiliary verblarda bizda yana bir marta qaytarib o'tamiz. Qanaqalari bor edi? Do, have, to be va will yordamchi fe'llarni bilamiz. Ularni o'tgan zamondagi ko'rinishlarini o'tgan darsda ko'rib chiqdik. Yana bir marta qaytarib olamiz. Demak, o'tgan zamonda do did kelinadi. Hozirgi zamonda do does bilan ishlaydi. Bu narsa juda muhim ahamiyatga ega. Yana bir marta qaytarib o'taman. Auxiliary verb yordamchi fe'llarni agar sizlar bilib olsangiz, savol tuzishda va inkor gap tuzishda adashmaysiz. Have ni o'tgan zamonda had, hozirgi zamonda have va has deb ishlatdik. To be o'tgan zamonda was, were, hozirgi zamonda am, is, are. Future o'tgan zamonda qanaqa bo'ladi? Nima dedim o'zi? Future dedim. Will o'tgan zamonda nima bo'ladi? Will o'tgan zamonda ishlatilmaydi, chunki bu faqat future uchun ishlatiladigan yordamchi fe'l. Demak, will ni o'tgan zamonda would bo'lishi mumkin deb aytishingiz mumkin. Hozircha yana bir marta aytaman, biz boshimizdan ashdingiz, bor narsani borligicha o'rganib turishingiz muhim. Tushunarlimi? Xo'p, demak, I work. Bizda yordamchi fe'l bormi? I work. Yordamchi fe'limiz bormi? Yo'q. Demak, yordamchi fe'limiz yo'q joyda biz cozer yordamchi fe'l do ni ishlatamiz faqat. Demak, yurdi yordamchi fe'li yo'q bo'lgandan keyin demak nima deymiz? I don't work. Qatta kelib chiqqanini bilasizlar, do not ni qo'shimchasi. Savol bo'lganda, demak, o'sha yordamchi fe'l do, I work. Mana bu yana bir marta qaytarib oldik, eslab oldik, yordamchi fe'l yo'q joyda do yoki does, he she bilan does ni ishlatasiz. Bu qiyin joyi yo'q. Presentni ko'rib chiqdik. Endi men o'tgan zamonda ishladim desangiz, qanaqa bo'lar ekan demak, I worked, ed qo'shimchasini qo'shasiz. Endi sizlarda ingliz tilini o'rganayotganingizda ikkita nightmare degan narsa bor, ya'ni nochnoy kashmar, tungi kashmaringiz bo'ladi ikkita. Bittasi to be fe'li. Nochnoy kashmarlarni qizilni belgilab qo'yamiz. Va ikkinchisi mana noto'g'ri fe'llar. Ingliz tilida bu to'g'ri fe'l irregular verbs degan narsalar bor. Ya'ni fe'llar bor. Bu ikkalasi sizlarni hozirgi kundagi eng katta raqibingiz bo'ladi. Sababi nimadaligini tushuntirib beraman. Agar sizlarga hozir shu narsa bu va bu katta raqiblaringiz bo'ladi deb tushuntirib ketmasam, ingliz tilini shuncha paytdan beri o'rganib yurgan, ingliz tiliga kurslarga borib yurgan insonlardan o'zingizlar ham ichida bor, to be ni ham haligacha to'g'ri ishlata olmaysizlar mumkin, yoki sizlar ishlay mumkin, I am work deb aytasizlar. Bunaqa xatolarni haligacha qotgan odamlar bor. O'shaning uchun bu va buni nochnoy kashmar, ya'ni nightmare deb eslab qolasizlar. Sababi bu narsaga biz yaxshilab to'xtalib o'tamiz va sizlarga chuqurroq tushuntirib berishga harakat qilaman va keyinchalik
Bu mavzularda sizlarda qiyinchilik bo'lmaydi. Bu nightmare'ligining sababi sizlar so'zlarni har birta so'zni 3 xil ko'rinishda yodlab chiqishingiz kerak. Bu nightmare'ligining sababi odamlar prosta o'rnini almashtirib qatta to'g'ri qo'yish kerakligini bilishmaydi. O'sha joylarni ko'rib chiqamiz. Demak, I worked bu to'g'ri fe'l, ya'ni irregular emas, regular verb deb hisoblanadi. O'shaning uchun buni oxirisiga biz ed qo'shamiz. Noto'g'ri fe'l bo'ladigan bo'lsa biz demak, masalan, see ko'rmoq o'tgan zamonda saw bo'ladi. Demak, I saw. I see, I saw. Endi o'tgan zamonda mana yordamchi fe'limiz bormi bu yerda ham? Yordamchi fe'limiz yo'q. O'tgan zamonda yana kozir fe'limiz faqat qatnashadi. Kozir fe'limizni o'tgan zamondagi holati. Demak, I didn't work. Endi qaraylik, didn't kelgandan keyin yordamchi fe'limizni kozirligini yana bitta sababini tushuntirib beraman. Yordamchi fe'limizni kozirligini yana bitta sababi u idini o'ziga tortib oladi. Xuddi bu yerda he doesn't bo'lgandan keyin workdagi s doesn't o'tib ketgandek, didn't ham workdagi ed didn't o'tib ketadi. Qolgan yordamchi fe'llar hech qanaqa qo'shimchalarni tortib ola olmaydi bo'lsa ham. Demak, yordamchi fe'l didn't keldi. Savolda ham o'sha did I work deb aytasiz. Endi sizlar uchun oson bitta tarafi presentdan pastni farqi. Pastda I-ga ham, we-ga ham, he-ga, she-ga, it-ga hammasiga ham, uchinchi shaxs birlikdagilarga ham, ko'plikdagilarga ham formula bir xil. Tushunarli? Demak, любой fe'lni olasizlar, to'g'ri fe'l bo'lsa ed qo'shasizlar, noto'g'ri fe'l bo'lsa shu sizlarga noto'g'ri fe'llar jadvalini ham tashlab beramiz. O'sha noto'g'ri fe'llar jadvalidan ko'rasiz. Sizlarga asosiy kerak bo'ladigan narsalar bu noto'g'ri fe'llar jadvali. Buni ko'rib olasizlar va shular asosida ishlashingiz kerak bo'ladi. Demak, masalan, to'g'ri fe'lmi? ed qo'shib kelasizlar. Noto'g'ri fe'lmi? Tablitsaning ikkinchi qatorini ishlatasizlar. Stand up. Stood up o'tgan zamonda bo'ladi. Demak, noto'g'ri fe'l. Tushunarli? Drive. Draw. Yana bitta narsani aytib ketishim kerak sizlarga. Ingliz tilida eng ko'p ishlatiladigan fe'llar ular noto'g'ri fe'llar. O'shaning uchun yodlab olishingiz kerak. Xo'p. Demak, o'tgan zamonda subjekt nimaligini bildinglar? Fe'lni qanaqa ishlatilishi kerakligini bildinglar, ed qo'shasizlar va davom ettirasizlar. Endi kelasi zamonda men ishladi, ishlayman deb aytmoqchi bo'lsangiz, demak, sizlar I will work. Men ishlayman. Ertaga ishga boraman. I will work tomorrow. Sen men ertaga ishlayman. Will qo'shimchasi bu nima edi? Demak, will bizada yordamchi fe'l. Bularda yordamchi fe'l yo'q edi. Bu yerda yordamchi fe'l bor. Endi nima bo'lar ekan? Demak, yordamchi fe'l bizga kerak ekanmi? Yo'q, sababi bor. Endi gap tuzatganingizda sizlar I want work deb inkor shaklini aytasizlar. Inkor shakli va savol shakli. Want qatdan kelib chiqqanini bilasizlar. Will va notni qisqartmasi want, I want work. Endi savol bo'layotganda, demak, will oldiga chiqadi. Will I work? Bo'ldi. Demak, ingliz tilida asosan gapni oddiy qilib tushunmoqchi bo'lsangiz, uni hozirgi zamon davomiymi, o'tgan zaman davomiymi ajrata olmayotgan bo'lsangiz, mana shu strukturaga qo'yib gapirsangiz bo'ladi. I will work. Demak, men televizor ko'raman desangiz, I watch TV kelajakda ma'nosida ishlar. I will watch TV. O'tgan zamonda I watched TV. Bo'ldi. Men ko'rmayman. I will not watch. I don't watch. I didn't watch. Siz ko'rasizmi? Will you watch? Do you watch? Did you watch? Endi TV'ni qo'shib qo'yasizlar, bu object qo'shilib keladi. Ya'ni sizlar boshini tuzishni o'rganmasangiz, yog'iga qo'shimchalarni qo'shib ketishni ham sekin-sekin o'rganamiz. Men kamerani tuzataman. Tuzatmoq bu fix. Men kameralarni tuzataman. I fix cameras. I fix cameras. Men kameralarni tuzatmayman. I don't fix cameras. U kamerani tuzatadi. He
fixes, S qo'shimchasi esdan chiqib qolmasin. He fixes cameras. U kameralarni tuzatmaydi. He doesn't fix cameras. Endi buni xuddi maktabda esingizda bo'lsa, 1-sinfga chiqqaningizda maktabda daftarning orqasida kara-kara jadvalga o'xshab, o'zingizga bitta chiroyli qilib yozib olib, shuni bitta joyga qo'yib qo'yib, ana shuni asosida gap tuzishni boshlashingiz kerak. Ya'ni 2 kerak 2 4 daftar orqasida ochib qarardik yoshligimizda. Xuddi shunga o'xshab, men mana qilmoqchiman, men uni qilaman, men qilardim, qilganman degan narsalarni birinchi gapni miyada formulirovka qorasizlar. Undan keyin o'sha so'zni inglizchasidagini topib turib, formulaga qo'yib turib gap tuzasizlar. Tushunarli? Demak, men ertaga kameramni tuzataman. I will fix my camera tomorrow. Kameramni. Tushundingizmi? Demak, ingliz tilida juda katta ahamiyatga ega u uniki, meniki degan so'zlarni qo'shish. I will fix camera tomorrow says. Kimni kamerasi? Qanaqa kamera degan savolga javob bermagan bo'lasiz. O'shaning uchun kameramni my camera. Demak, bugungi videomizda biz sizlar bilan zamonlarda fe'llarni to'g'ri ishlatilishini ko'rib chiqdik. Bundan tashqari sizlarga yana material tashlab beriladi. Assistent o'qituvchilar sizlar bilan pronounlar, nounlar, adjektivlar, adverblar, preposition bular hammasini nima ekanligini tushuntirib berishadi. Bugungi dars davomida va sizlar o'sha men bergan 1200 ta so'zni hammasini ajratib chiqinglar. Sababi ularni ajratib nima ekanligini bilib olsak, keyingi darslarimizda ularni ishlatib, joyiga qo'yib, gaplarni tuzishni boshlaymiz. Demak, ingliz tili o'rganishda davom etamiz. Assistent o'qituvchilarni mahkam ushlaymiz, yaxshilab ushlab turib ular bilan ishlaymiz. Hammalarga omad. Do you hear that?